Shu desanglar, go'shtga toksikoz bo'lsanglar ham mayli, lekin shirinlikka toksikoz bo'lsanglar, judayam yomon. Har qanaqa joydan anavi mana bunaqa сочный сочный turadigan shirinliklarni shunaqangi yegisi kelib ketaverar ekan odamlar. Mana buni qaranglar. Shu uyga kelguncha borku, yo'lda mana shunaqa qilib keldimda, "Tezroq, tezroq yuring, tezroq yuring", debdi. Mana Bakeryni mana shu Matildasidan o'zimiz ham oldin rosa ko'p yeganmanda. Ayniqsa qaranglar, mana shunaqa сочный bo'lib turgan payti mana shunaqa qilib olib, shokoladchalari bilan. Uzr, endi bunaqa narsalarni yeb ko'rsatib berish majburiyat. Bismillah. Judayam сочный и вообще shirin. Choycha bilan zo'r ketadi. Qizlar, man bu chizburger bo'lsa kerak, bilmadim.